Assalomu alaykum rahmatullohi va barakotuh. Hurmatli jamoatlar, shuncha bolalarni xursand qilib kelayotgan aka-ukalarimiz, opa-singillarimiz, Alloh sizlardan rozi bo'lsin. Bugun mana yana shunday bolalarni Arslon bobga o'ynatgan olib chiqdik. Sababi bilasizlar, siz bilan bizni farzandlarimiz qanaqa joylarga boryapti? Siz bilan bizni farzandlarimiz qanaqa yerlarda o'ynayapti? Lekin bularni o'ynatadigan hech kimisi yo'q. Albatta sizda yaxshi insonlar ehson qilib, sizda yaxshi insonlar shu bolajonlarni xursand qilyapsizlar. Mashalloh. Alloh taolo o'zi rozi bo'lsin sizlardan. Har bir qilingan ehsonlarni Alloh o'zi qabul qilsin. Qiyomat kuni payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallam birga turishlikdi. Alloh sizlar va ahli oilalarga nasib qilsin. Hammamiz shu Qirg'iziston elida, shu el